أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالي قبرغان صحبت مزه دوام اترب آزغن اغنى بنا ايال لر قسمة غرس ديم آزغن قبر قويساك شاید ایچ کرده اگه آپا لره هم برارده بلمگن نرسلانه بلسلار ایش سلار جان قلاغلار بلن تینه سلاره و شنگه سال حیات لرده شون افسوس بلمسکم من شنگه عمل قلسم بلره کندیب حرکت که چشب قسلار شاید بزن صافیه اگه بکنم بس خدای تبارک و تعالی dünyadaki bendelerinin hammasını birbirine yardım asası da birbirine kumakliğe muhtaç bulup yaşayacağını kılıp dünyada yaratken. Dünyada Allah her bir nersene cüz kılıp yaratken. Şu manada madem ki insan dünyada hayat devamında cüz bulup yaşarken erkek kişi için birinci hürmet kılıçlığı ihtiram kılıçlığı lazım bu gazdat birinci anası duradı. Cevap alak Allah salimlere ayar için birinci hakkı köprak bu gazdat yeri duradı. Hatta sen bilen beni yoqdan bor qilgan zot sen bilan menikigi amriga beparvo bo'lib yuribmiz o'sha Alloh ayolni hurmat qilishligi uchun ota-onadan ham ulug'roq eri turadi modomiki erining farmoni erini buyuraytirgan buyrug'i Xudoy taoloning hukmidan Xudoning buyrug'idan tashqari bo'lmasa ayol uchun uni buyrug'i farz hisoblanadi. Endi ichkaridagi ayollar yo qizlar hammalaring e'tibor bersangiz, yoshingiz 50 ga kirgan bo'lsa, yoshingiz 20 ga kirgan bo'lsa, masalan 50 deylik, hozir 50 ga kirgan odamni 51 yil oldin otasini ham xayolida bo'lmagan dunyoda bo'lishi. Sen bilan men hozir 25 ga kirgan bo'lsak, 26 yil sen bilan men hatto ota-onamni xayolida ham bo'lmaganmizki, yo'q joydan Xudoy taolam men bilan seni vujudga keltirdi. Endi siz bilan menga lozim shuki Xudoy taborak va taoloning tamonidan, Xudoning amridan tashqari bir qadam qo'ymasak. Agarki siz ota-onangizni nazaridan qolsangiz, ota-onangizni farmonidan tashqari bir ish qilsangiz, ota-onangizni nazardan qolib agar oq bo'lib qolaydigan bo'lsangiz, ikki dunyo xorligi sizga nasib qiladi. Ikki dunyoning sharmandaligi sizga nasib qiladi. U ota-onangizga sizni vujudga kelishingizga sabab bo'lib, 5-6 yil sizni katta qilib xizmat qilgan odamlar shunaqangi sizni nazardan qolsangiz xor qilar ekanmi? Endi siz bilan meni yo'qdan bor qilgan Xudoy taborak va taolo bir kunda namoz o'qishga buyursa, haromga yurmagin desa, halol qadam bossin desa, eringni farmonidan tashqari chiqmagin desa-yu, endi Xudoni farmonini agar qilmaydigan bo'lsangiz, dunyo oxiratni xorligi sizniki. Dunyo oxiratda agar najot topang, jannatning to'ri meniki bo'lsin desangiz, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ayyu mamro'atin matat va azawjaha anha radin, dakhalatil jannata min ayyi babin sha'at. Qaysi bir ayol dunyodan o'tar ekan, uni eri agar undan rozi bo'lsa, u jannatning eshiklaridan qaysinisidan xohlasa o'shandan kiradi dedilar. Endi shu yerda bir ayollarga tegishli bir gapni Tantoviy degan olim o'zini qiziga bir nasihat qilgan kitobida aytadi. Bu ayollarga tegishli gap. Tantoviy Xudo rahmatida 3-4 yil bo'ldi vafot qildi u kishi. O'zi shaytonlardan bir 90-larga borib vafot qildi. O'sha odam o'zini qiziga shunday deb nasihat qiladi.
Ey kızım, Hudaya tabarak ve ta'ala erkeklerge karaganda seni zayıf rak kılıp yaratken, erkeklerge karaganda seni güzel rak kılıp yaratken, bir boru erkek kişide bir kuzi çağdan talap kılıp yaratken narsası, fakat yine onu göğsünü talap kıladı, hut uşanga uşagan erkek kişi seni fakat iffatingni talab qiladi. Ko'chadagi erkaklarga o'zingni ko'rsataman deb hadir bozorga sen o'zingni solmagin. Ey qizim, seni bu go'zalliklaring, bu jamoling vaqtinchalik narsa. U jamollar, u go'zalliklar sendan yuz o'g'irib ketgandan keyin ertaga u seni go'zalligingga mahliyo bo'lgan erkaklar ham hammasi sendan yuzini o'g'irib oladi. Bu jamollik, bu go'zallik hech qaysinisi abadiy bo'lmaydi. Odamlarni qaraganda o'ziga jalb qilayotgan bu go'zal yuzlarni bir kuni kelib haydalgan yerni singari g'adir budur bo'lib ketishlari bor hali. Erkaklarni qaraganda o'ziga jalb qilayotgan bu go'zal sochlarni bir kuni kelib eshakni dumini bo'lganga o'xshagan shunaqa bir rasvo holatga kelib qolishi bor. Ammo seni qalbing go'zal bo'lar ekan, sen Xudoni tanir ekansan, sen Xudodan qo'rqar ekansan, Xudo seni shunday go'zal qilib qaratadiki, xuddi oyga sen bir malikasiga o'xshab qolasan. Seni farzandlaring Xudodan qo'rqadigan qilib, bismillah bilan katta qilib, betahorat emizmasdan ularni. Faqat halol luqmani topib, agar ularni katta qilar ekansan, ular katta bo'lganda seni atrofingda parvona bo'ladi. Ayol kishi har qancha buni ko'chadagi erkakdan emas, o'zini atrofida katta qilgan shirindan shakar bolalarini atrofida hurmat topadi. Tantavu shunday dedi. Men dedi bir safar bir Belgiya degan shaharga borsam dedi. Bir chorrahada svetoforda turibmiz. Bir oldimda bir nechta talabalar bor. Shu yo'lni o'rtasida oq chizig'ining ustida bir qari kampir turibdi. Yo'lni yo u yoqqa o'tib keta olmaydi, yo bu yoqqa o'tib keta olmaydi. Hech kim borib qo'lidan ushab haligi kampirni yo'lni u yoqqa o'tkazib ham qo'ymaydi. Men shu yerda keyin mehmon bo'lib kelganman, u kampirni men tanimayman. Yonimda turgan bir olimdan aytdimki, "Ya buni kampirni hatto talabalaringga aytsang bo'lmaydimi? Bittasi borib qo'lidan ushab, yo'lda u yoqqa o'tkazib qo'ysa bo'lmaydimi?" desam, menga u sherigim qarab aytdi, "Tantoy" dedi. "Men shu shaharga ko'chib kelganimga 40 yil bo'ldi. Men 40 yil oldin shu kelganimda shu yoshgina qiz edi. Shunaqangi go'zal ediki, shu Belgiya shahar poytaxti eng go'zal ayoli shu edi. Erkakni ko'chada o'tgan erkakni hammasini o'ziga qaratadigan go'zal mana shu edi. Shu Xudoy taborak va taolo shu ayolni shu shaharga go'yo bir pitna qilib bergan edi. Bu ayol shunaqangi jamolga ega bo'ldiki, buni bir marta go'zalligiga tikilib qarashlik uchun erkaklar kelib cho'ntagidagi pulini ham oldiga tashlaverardi, qalbidagi bor shirin go'zal so'zlarni ham shu ayolga kelib tashagan. Qaragin, Xudoy taolo buni shunday qaratdiki, bepulga kelib qo'lini ushlaydigan topilmayapti hozir. Shunday xor bo'lib qaradiki, bepulga birov kelib qo'lini ushlab o'tkazib qo'ymayapti. Oldin bir marta buni qo'lini ushlashga, bir marta nigohiga sazovor bo'lib qolishga, odamlar cho'ntagida ham, qalbida ham oldiga to'kib yorgan edi. Demak, ayol kishi shunday qarasinki, atrofidagi farzandlarini oldida go'yo bir malika bo'lsin, ularda haqida shirin duo qilsin. Ularni faqatgina dunyoviy ish uchun jerkishlik bilan ayollarni atrofidagi kelinu, atrofidagi boshqa o'g'illarni dunyo uchun ish uchun ularni o'zidan bezdirmasin. Ota-onani, qari ayolni, qari bo'ysafi bir qolgan odamni atrofidagilarga buyuray turgan amri buyrug'i faqatgina Xudoy taborak va taoloning buyrug'i bo'lsin. G'azab qilsa Xudo uchun g'azab qilsin. Dunyo uchun g'azab qilgan odam ajabmaski iymondan ajrab ketsa. Dunyo uchun qasrni olgan, dunyo uchun achchiq so'zlagan odamni iymondan ajrab qolishlik xavfi bor. Imom Rahboniy rahmatullohi alayhi oldilariga bir odam, bir yigit yo bir kelinchak o'zini qaynasidan shikoyat qilib, "Qaynam bizga dunyo uchun qattiq gapiradi" deb xat yozibdi. Shu kishiga bir nasihat qilib qo'ying, u kishi sizga murid bo'ladi, sizga muxlis bo'ladi deb kelinlari xat yozsa, Imom Rahboniy qaynaga shunday deb nasihat qilgan ekanlar. "Ey ayol, senki Xudoy taborak va taoloning bandasisan, Xudoy taolo senga buyurgan buyruqlarning nechtasini qilyapsan, u nechtasini qilmayapsan. Sen Xudoy taborak va taoloning buyruqlarining qanchasini qilib turganingga qarab turib, Xudoy taolo bilan o'zingni o'rtasidagi muomalani qanday qilib qo'yib turganligingga qarab turib,
keyin o'zingiz keliningizga muomala qiling. Endi hammamiz uchun bu erkak va xotinga barobar tegishlik narsa bo'lganligi uchun shunday qisqagina ota-onani hurmati to'g'risida gapirib qo'ysak, ota-onani hurmati to'g'risida chiroyli gaplarni aytishlik juda oson. Agar qo'p qo'ysangiz, gapni ustora 10 soat ham ota-onani hurmati to'g'risida gapirib beraveradi. Ota-onani hurmatini erkaklar qilmayapti. Bular bola tug'magan, bola tug'ishda qiyinchiligini bilmagan desangiz, qop-qopda ayollar bola chaqali bo'lgan, ular ham ota-onani hurmatini bilmaydi. O'shaning uchun ko'rgilik boshida ko'p. U ham bolasidan shuni ko'ryapti. Xudo taboraka va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Fa qaza robbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil validayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā." وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا پیغمبر صلی الله علیه و سلم گه siz bilan meni ota-onadan vujudga keltirgan Alloh shu buyruqni qilyapti. Bu afandining gapi emas bu. Allah buyuradı ki, ey Cenab-ı Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem, sizin perverdigarınız bana şunday edip kaza kıldı. Kaza diyene hükümde yeterdi. Kulağının kat'i hükmünü, uzgarmayacağın hükümde atını kaza diydi. O şancın kader diyem, kazayı kader diyip yapırlar. Kudayi tabarik ve ta'ala bana şunday edip sizge hüküm kıldı, bana şunday sizge amir kıldı ki, menden başka bir ibadet kımayın. Ehtiromni, hurmatni eng oliy darajadagisi, eng cho'qqidagi darajadagi hurmat ibodat bo'ladi. U cho'qqi darajadagi ibodat bu qulchilik faqat Allohning o'ziga xos. Ya'ni ibodatingiz faqatgina menga bo'lsin, meni o'zimga ibodat qiling, qulchilik qiling. Tabil validayni ihsana orqasidan sizni tug'ilishingizga sabab bo'lgan ikki ota-onangizni yaxshiligini ham qiling deydi Xudo taolo. Qabil validayn ihsana. Agar ularni bittasi yoshi katta holatga yetib borgan bo'lsa, aw kilahuma, yo har ikkovi ham yoshi katta holatda topsangiz, ular sizni Xudo taboraka va taolo ota-onani ko'rish nasib qilgan bo'lsa, fala taqul lahuma uffin, ularga uff deb qo'ymagan deydi. Odam betoqat bo'lganda bexos xohlasa xohlamasa og'zidan uff degan kalima chiqib ketadi. Ularga qattiq gapirish yo'lida tursin. Ularga eng past darajadagi bee'tibor so'zni ham ularga gapirmang deydi. Va la tanharhuma, ularni qo'lingiz bilan chekmang deydi. Gap gapirganda, sen nimani bilarding demang unga. Seni o'yinchog'ingmi? Va la tanharhuma, va qul lahumo qawlan karima. Dunyoda nima karomatli gaping bo'lsa, o'shalarga gapirgin deydi. Nima shirin gaping bo'lsa, o'shalardan ayamagin deydi. Otajon, onajon, menga nima xizmatingiz bor? Sizni hurmatingizga men qulday tayyorman degan gap, nima shirin gap bo'lsa ota-onangiz haqida gapiring. Va qur robbir hamhuma kama robbayani sog'ira. Allohim, shunga duo qiling dedi Xudo. Buyurishni qarang. Allohim, men go'dayligimda ular menga qanday atrofimda parvona bo'lib meni katta qilgan bo'lsalar, Allohim sen ham shunday rahm qilgin deb duo qiling ularning haqiga. Sen shunaqangi zotsanki, o'zingni najosatingdan o'zing hazar qilgan vaqtingda ota-onang sen najosatingdan hazar qilmagandi-ku. Sen hozir aqling bor, hozir ham najosatingga qo'ling tekkizib yuvasanmi? Lekin ota-onang shuni qilgan-ku. Sen bemalol rohat olib uxlasin deb seni ota-onang atrofingda parvona bo'lib uxlamagan-ku. Sen bir kun kasal bo'lsang, seni tuzataman deb bechora 10 kun kasal bo'ldi-ku. Faqur robbir hamuma kama robbayani sog'ira. واخفض لهما جناح الذل دي خدایانه قوش uchib ketayotgan vaqtida qushni asosiy narsasi qanoti bo'ladi. Qanot pastga qo'l yig'ilsa, u qush pastga qo'nib qoladi. Seni eng asosiy narsang ey bandam qo'ling, seni shu qanoting shu deydi. Seni qanoting shu ikki qo'ling bo'lsa ota-onangni oldida shu qushga o'xshagan ko'zingda bo'lsinki, otajon, men seni qulingman. Sen ularni oldir kamoli shunaqangi tavozu bilan qulchilik bilan turgin. Kim bor shuni aqlaydigan? Xotinni oyog'i tegiga kelib sajda qilib yuborgan bo'lib yaxshilik qiladi. Ota-onasini oldiga bitta bilan ko'tarib kelayotgan inson bor. Robbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Xudo seni qalbingdagi narsadan xabardor. Sen ota-onani nima uchun hurmat qilyapsan? Yo nima uchun hurmat qilmayapsan? Ota-onamni hurmat qilishlik shu ota-onamga qilgan yaxshilik menga ham farzandimdan, bolamdan qaytsin deb qilyapsanmi? Yo ota-onam hovlisi menga meros bo'lib qoladi deyapsanmi? Men hammasidan xabardorman dedi Xudo. Robbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu solihin fa innahu kana lil-awwabina ghafura. Agar sen solih bo'lsang, oldin qilgan ishlaring agar ota-onangga nisbatan yomon bo'lgan taqdirda agar endi tavba qilsang, men gunohingni kechiraman deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir hadis muboraklarda aytgan ekanlar. Rog'ima anfuhu summa rog'ima anfuhu summa rog'ima anfuhu. Burni yerga ishqatsin, burni yerga ishqatsin. Yana burni yerga ishqatsin, u odam xor bo'lsin deydilar. Qilaman ya Rasululloh. Man adraka validayhi aw ahaduhuma summa lam yadkhul al-janna. Ota-onasini bittasini topdi. Yo har ikki ota-onasini topishini Xudo nasib qildi-yu, shularni xizmatni qilib jannatga kirmagan bo'lsa shu odam burni yerga ishqatsin dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ota-onani ro'parasida o'tirib xizmat qilish emas, unga bir marta mehribonlik nazari bilan qarab qo'ysangiz, bitta haj, bitta umra dedilar. Savob qarang, savob topishni osonligini qarang. Ota-onangiz atrofida farvona bo'lish uyada tursin. Unga bir marta mehribonlik nazar qilganingizga Xudo taolo bitta haj, bitta umra dedilar. Bir sahobiy, ya Rasululloh, men bir kunda ota-onamga 1000 marta qarasam-chi mabodo? Mehmatda shuna qilib mehribonlik nazari bilan nazar qilsam-chi dedilar. Ey sahoba, ey do'stim, Xudo taborak va taoloning fazli, agar sen 100 ming marta qarasang, 100 mingta haj berishdan kamaymaydi dedilar. 100 mingtasiga 100 mingta beradi. Qarang, agar Xudo imkon bersa sizga, bir kunda agar uni endi buni teskarisini oling. G'azab bilan qarashdingiz nima bo'ladi endi? Bir marta qarasangiz, bir marta shu sizni Xudoni oldin daraja tushganingiz, bir marta sizni Xudoni la'natga qolganingiz shu endi. Bir odam kelib, ya Rasululloh, ota-onam menga xizmat qilgan. Men tug'ilganimdan keyin xizmat qilgan bo'lsa, menga 3 yil xizmat qilgandir, 10 yil xizmat qilgandir. Ham men unga 80 yildan beri xizmat qilaman. Ota-onamning haqqini uza oldimmi desa, uza olmaysan. U ota-onang senga 3 yil xizmat qilgan-u, ammo shu 3 yilda davomida seni har bir o'zim o'lmasligini orzusida xizmat qilgan. Sen 80 yildan beri xizmat qilasan-u, ammo qachon shulardan qutularkanman degan narsa baribir ko'ngliga keladi. U ota-onaning ko'ngliga shu narsa kelmaydi deydi. Hatto payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, har kim ota-onasini hayotligida haqqini ado qilolmasdi, ota-onasi dunyodan o'tgandan keyin juma kuni qabrini ziyorat qilib qo'ysa dedilar, ziyorat qilib qo'ysa, u oq bo'lib ketgan bo'lsa oxiridan chiqib ketadi dedilar. Hech bo'lmasa shuning uchun imkonni qilish kerak, qo'lingizdan o'lib ketmasdan bir imkoningizni qilish kerakki, ota-onani xoh tirigi, xoh o'ligi sizdan rozi bo'lsin. Ota-onani haqqiga duoni farzand to'xtatdi, Xudoning rizqini uzaveradi dedilar. Gapni qarang. Ota-onani haqqiga u ota-ona xoh tirigdir. Xoh o'ligdir, duoni sen kesdimmi, Xudo seni rizqingni kesadi, deydilar. Sa'di rahmatullohi alayhi aytadiki, Sa'di solho barku bigudarat ki, guzarna kuni to'yi turbati fadarat, tuba joyi fadar chikardi, xayru on shashimdori asfisarat. Yillar seni tepangdan o'tib ketaveradi-yu, sen otangni qabrini tepasdan bir o'taydi, deydilar. Yillar seni tepangdan o'tib ketaveradi, sen otangni bechorani qabrini tepasdan bir o'tab shuni yo'qlab qo'yay demaysan shuni. Sen farzand bo'lib otani haqiga nima qildingki, endi sen farzanddan umid qilyapsan dedi. Sen nima qildingki, endi farzanddan sen umid qilyapsan. Hazrat Hobit alayhi rahmat aytadiki, "Do'xtaron rohama jangas tujadal bo'lmodir. Do'xtaron rohama jangas tujadal bo'lmodir. Qisaron rohama batxohi padar mebinam." Qiyomatni bir alomati shu. Qizlari faqatgina ishlari uyda onasi bilan urush bo'lib qoladi debdilar. Qizlar faqat onasi bilan janjaldan qo'sh bo'shamaydi. O'g'illar bo'lsa otam qachon ularga deyish bilan ovora bo'lib qoladi dedilar. Qiyomatning alomati ekan. Endi shu yerda bir gapni aytish kerakki, ayolning ta'siri erkakga nisbatan juda qattiq bo'ladi. Ayol bir narsani gapirishdan zerikmaydi. Erkak kishi xotiniga bir marta ro'mol o'rab yurgin deydi, ikki marta deydi, lekin boshqa gap gapirmay qo'yadi. Shuni zerikadi, bu qilmasa ekan deydi. Ayolchi, ayol zerikmaydi. Buni hujjati nima? Hujjati shuki, birorta xotin kishi deydi, gap qarang, birorta ayol kishi erini gapiga kirib ota-onasidan kechibormaydi deydi. Birorta ayol erini gapiga kirib ota-onadan kechmaydi, ammo xotinni gapiga kirib ota-onadan kechgan xotin erkak nechta deydi. Ayolni ta'siri kuchli bo'ladi. Xuddi o'sha erkakka bo'lgan ta'sir ko'pligidan ayolni farzandga beray turgan odobi ham erkakka qaraganda qattiqroq bo'ladi, ta'sirliroq bo'ladi uniki.
Onu tatlı, onu yapın çünkü at, erkek köşeye çıkarken ki şu bir ay rastgele yürüdü. Bunu daim kuşağıda at, ayol kuşu kaladı. Ayol tarzında terbiye verişti için uzda bir nerede buluş gerek. İdişte var nerede tokiladı. Bu mesela hiç nerede tokilmeydi. O kudadan korkmasa, o başlandı kanakını kudadan korkutuş kurgatı aladı. O halal bile haramdı, ne meleğini bilmezse, o tarzında katta bunun nerede halal, bunun nerede haram dedi. Cüda korkut kendinden nerede, otur balamaydı, bu ala bu şekil yaptı dedi. Kudadan korktun diye yaptı bilmeydi. İrtek ayda oturken balasıyla çıralı gibi yaptı, yaptı, uhlat ediyorken ayol kiptürüp bir hadis ayıp durup peygamberimiz şunu adıken ekerlerdir tut, terbiye verirken ayoldu, bilesin yok ne ayol. Karakılı bindi önden bir kudadan korkuyken bir farzdan çıktı indi. En yaman cöyüş ki halal bilen haramdı farkını kımaken adam iman bilen küfürdü farkını kımaydı. Cüde yaman gel bu. Halal bilen haramdı farkını kımaken adam iman bilen küfürdü. Şu ortada bugün bazıları hemen harama bulup yürüyordu. Şu bilen farzlandı atanakı nispeten itibarı yok. Erkek kişi dediler karek. Erkek kişi bronu ağzıya soksa hatından talabı, hatını acırıp gider diye. Hüttü uşan bu uşan ayol kişi sokuyordu adet var hemen hatırladı. Ağzıya falan derse değildi. Şu bilen yerine acırıp oturup dedi. Şu bilen talabı oturup karek. Fasrı nikah buldu. Bundan keyingi holatda bu erimdan ajrab qoldimmi yo eri bu xotini jo'natib ajrab qoldi nikoh degan gap yo'q. Shu bilan yashab yuradi. Aslo g'irt begona narsa bilan yashab yuribdi. Endi bu narsani bilishlik uchun ayol kishiga ham ilm kerak. Og'ziga kelgan har bir gapni gapirmoqchilik kerak emas unga. Imom G'azzoli aytadi, dunyoda Xudoy taboraka va taoloni yaratgan a'zolarining ichida eng kichkinasi shu til bo'ladi-yu, ishni eng rasvosini shu qiladi. Taloq shu bilan bo'lyapti, kofir bo'lgan til bilan bo'lyapti. Birovni ranjitsa ham, birovni ko'nglini qoldirsa ham, bir og'iz gapni gapirib turib, birovni ko'nglini olib jannatga kirish mumkin ekan. Unga ham til kerak. Bir og'iz gap bilan birovni xafa qo'yib, ota-onani oq bo'lib qolish bilan do'zaxga kirish ham mumkin. Bir og'iz gap bilan birovni so'kib qo'yib, kofir bo'lib, yerdan ajrab qolish ham mumkin. Shu bilan qiyomatgacha ketayotgan zurriyat hammasi harom bo'lib ketaveradi. Bu ishni hammasini til qilyapti. Ayollarga nasihatimiz shuki, tilga ehtiyot bo'lsalar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, ey ayollar dedilar. Sizler bir hurma ihsan kılıç bilen bu sehem uzlarınca dozahtı otunu uzaklaştırınlar. Bir hurmanın derecedeki nesini ihsan kılıç bilen bu sehem uzlarınca cennetke akırınlar. Ey ayollar ihtiyat bulunlar deyirler. Sizler de ahli dozahtı kubiyekenliklerini kurdum. Anneme gel dediler ayollar soradı. Bayat kıyken ayollar ya Rasul anneme gel. Tuksirnel la'ne. Ve tekfurnel aşire. Yerde yaşlılığını bilmeysler dediler. Yerde yaşlılığını bilmeysen o, sokuştu köp kılasan dediler. Sokuştu köp buladı. İşte sokuştu köplüğünün arkasından ayarlarının halı yaman bu kaldı. Şimdi nasihat, pand şu ki, şu ilim okşu asayılı bulsa, ayarlarım. Kızlar da kandaya kılıp bulsa, okusa. Ve yana kaytarak etemiz ki, kız böyle bir cöyde, yaşlı cöyde okusa, yaşlı cöyden kiye okiladı önce. Kudu tebarek ve teala attayyibatı littayyibin dedi. Pakize ayarga pakize irdiru para kılaman dedi Kuda. Dünyada en pakize terimi adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en pakize ayarlarını Kudu tebarek o şakışıya vergen. Adam uzun bir napak adam bulsa hiç vakti napak adam bile yaşar iskemeydi. Bir pasık adam bulsa hiç vakti bir namazsan adam da al iskemeydi değil mi? Uzun bir başına bir pasıktı dümbür dümbür kılıp ah tahtalardı ki imanı toy kılıyken ayarını alhağlıydı. Onu toy kısayı, ruh parasıyla abi çıkıp alıp uzunluğun hatırını Rusça etken de abi çıkıp bir an erkenlerine reklam akılışı taklaydı bu. Kaysi insan iki onu, Müslüman iki onu vicdanını kurtaradı. Bir an erkek abi çıkıp durup, bir an erkek hatırlarını aldı da sanırını sanırına tekirip, kökreğilerini açıp alıp, kaysi insanın vicdanını kurtaradı, kabul kıladı ki, bir an erkeklerini aldı da uzunluğun hatırını abi çıkıp oynatıp koysayı, arada fakirlenip durup erkeğe çıkıp hemen aldı, pul kısırsa önce. Şu insan kıladı mı şimdi? Bana attı bilesin kanakan ki hamiyet kuşunu buladı. Hatırlıca bir ortası yakın kesin kanakalı bunu kayıt ahvalda saladı. Bir tavuğu da koyun, aldıca bir yakınıca bir ona kurasını yol etedi mi? O işlerini kımaydı. Bunu fakat yine Kudadan korkmasıydı arkasında hemen bu işler buluyordu. Demek bu işlerden kaçış için ne kılış gerek? Fakat Kudadan korkuş gerek. Kudanın ahkamını organiş gerek. Eğer tokta ben şu işi kılıyordum ben. Ha menden ko'rib turgan farzandim nima qiladi degan savolni o'zimizga berishimiz kerak. Farzandni demak o'sha faqatgina halol Xudo taboraka va taoloning yo'lida katta qilishga harakat qilsak,
yaş uzumuz bilmeganda bilgandan bor so'rasak, balamizga haqqiga yaxshi duo qilsak, inshaalloh umid borki, faqat Xudo taborak va taoloni belgilab qo'ygan chegarasida yurasiz yaxshi farzand. Bundan chiqdingiz, demak siz o'ylagandan ham yomon bo'ladi, Xudo taborak va taoloni nazardan ham qoladi, oxir o'zingiz ham nazaringiz ham qoladi, dunyo oxiratda rasvoligi shundan sizga bo'ladi. Hazreti Sa'd rahmetullahi aleyhi gapi bor ekan. Zinhor asqarini bad zinhor va qina robbana azoban nar. Dunyoda hech qaysi odamning uyidagi xotin yomon bo'lmasin dedi. Duo qilib turganingizda Parvardigorim meni do'zax panohi do'zaxdan o'tidan panoh bergin, yomon xotindan ham sud panoh bergin deb so'rang. U do'zaxda o'tidan panoh so'rab turganingizda yomon xotindan oldinroq panoh so'rang. Sizniki o'zingiz solih bo'lmadingiz, endi siz farzandingizga ham yaxshilikni ravo ko'rasiz. Yaxshilikni ravo ko'rganingizdan uni kechalar bilan qiynalib katta qildingiz. Endi uni uyiga bir yaxshi kelin kelib qolsin desangiz, o'g'il o'qitish kerak-da endi. Uni Xudoni tanishib qo'yingiz, tanib qo'yish kerak-da. Ha, qizingizni qiynalib katta qilgansiz, qana qilib endi bir Xudodan qo'rqmaydigan odamga olib borib nikohlab qo'shib qo'yasiz uni. Yo'q, qizim borgan joyda zulm ko'rmasin, eri bunga demak halol ovqat olib kelsin, yo bunga qattiq bir nimasini o'tkazmasin, g'azabini qilmasin. Yubir Xudoni shariatidan chiqmasdan hayot kechirsin deydigan bo'lsangiz, uni ham hayot shariatda mustaqil qilib qatta qilish kerakki, keyin bir shariatda yurgan odam unga keng sovchi bo'lib kelsin, yaxshi joyga kelin bo'lsin. Soyib aytadi. Chunki zarat xishti avval bar zamin me'mor kaj, gar rasonat bar falak boshat hamon devor kaj. G'ishtiki me'mor qurib turganda qish qilib qo'ydimi, osmongacha urib borsin devor qishib ketaveradi. Shu yoshligidan soyda bo'lish kerak. Buni natijasi bo'ladi. Bir marta Xudo degandan ikki marta Xudo degan afzal turadi. Bir luqma halol yegandan ikki luqma halol ovqat degan uni afzal qadri ko'proq bo'ladi. Yoshligidanki u bismillohni eshitib qatta bo'lgan bo'lsa, birinchi shu tili chiqarib turganda harakat qilish kerakki, bolani shu bismilloh bilan tilini chiqaring. Allohu akbar bilan tilini chiqaring unga. Haromlar bir nasihat qilib turganda, buni yomon bo'ladi deya turganda, birinchi nasihat buni halol, buni harom bo'ladi bilan boshlash kerak. Narsani o'zini gapirish kerak. Nonni nanna demasdan non deb katta qilganingiz singari bolaga o'sha narsa foydaliroqmi? Buni yomon bo'ladi deganda buni harom, buni qilmang, buni Xudo ko'rib turibdi, balam yomon bo'ladi degan narsa bilan katta qilishni kerak. Ota-onani hurmati ham xuddi shunday bo'ladi. Ota-onani hurmatini ota "Men seni katta qilib qo'yganman, 30 yillik izdirganman" degan gap bilan katta qilgandan asosiy rolda ona o'ynashlik kerak. Ota yo'qligida ona farzandni o'tkazib olib, otani qanaqangi hurmatli izohligini ona tushuntirish kerak. "E, bolam, a shu bo'lmaganda sen tug'ilmasding. Senga buni kiyim kechaylik kim kelyapti? Otang bor bo'lsa, otang bordek. Bir narsa so'rab kelganda, "E, bolam, mendan so'ramagin. Otang turibdi bu yerda. Oldin otangdan so'ragin." Ya'ni bu aytish kerak, asosiy narsa uyda masalani hal qiladigan ovoz otani ovozligi ekanligini ona tushuntirish kerak. Onani hurmatini o'z o'rnida ota tushuntirish kerak. "Ey bolam, men seni tug'maganman, bu onang tug'ib katta qilgan. Men kechqurun mazza qilib yotganimda ham onang uxlamagan, kechqurun seni emizdirgan, ha, seni tayini yuvgan bu" degan bu hurmatni bu ota talab nima qilish kerak? Farzandga o'qitirish kerak. Demak, shu bilan ham farzand yaxshi bo'ladi. "Ey, men seni katta qilib qo'yganman, u qattiq gap bilan bo'lmaydi. O'sha eskilar gap qattiq gap bilan betqotadi. U yaxshi gap bilan. Bu Xudo taboraka va taoloniki nomini qo'shib turib gapirganingizdan keyin, Xudo aytdi deganingizdan keyin bu Xudoni, Xudo sizga hazil narsami? Uni o'zidan o'zi barakoti bo'ladi. Falonchi bu ham aytdi degandan u Xudo aytdi degan gap kuchli turadi. Xudo aytgan ekan, bolam shu ish yaxshi emas ekan deb yoshligidan katta qilingchi, uni qalbida Xudoni xavfi o'rnashtinchi, katta bo'lganda sizga ham nisbatan hurmatlik, Xudoni ibodatidan chiqmaydi, sizga ham rozi qiladi, Xudoni ham rozi qiladi. Qizlarni kiyinish to'g'risida liboslari, ularga olinayotgan liboslarni ota-onasi olib berayotganligi to'g'risida so'radilar. Xudo taboraka va taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bir oyat kadimida buyuradiki: "Ya ayyuhan nabiy qul li azvajika va banatika va nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin." Ey payg'ambar nabiy muhtaram sallallohu alayhi va sallam, ayollaringizga, qizlaringizga, mu'minlarning xotiniga ayting, ular ustilariga bir katta narsasini, jilboblarini tashab yursinlar.
eng achinarli yomon ish ayollarni ochilib ketganligi bo'ldi. Ayollar erkaklardan ham ko'ra yaxshiroq kiyinadigan bo'lib ketdi. Sababi erkaklar ham xotinlardan tabiati pasayib ketdi. Xotinlar erkaklar xotin sifatida bo'lib ketdi, hamiyatsiz bo'lib ketdi. Xotinlar erkakcha kiyinadigan bo'lib ketdi. Haligi bir domlaning gaplari bor, aytadilarki, haligi qandni oddiy pechada qandni bozorga borsangiz 500 so'mga ham beradi. Qog'ozga o'ralgan qandni 1000 so'mga beradi. Ichiga 2 qavat qovoq o'rab qo'ygan shokolad qandni so'rasangiz, uni 3,5 ming, 4 mingga beradi. O'zi hammasi asli moddasi bitta narsa, tik shakardan bo'lgan narsa-yu, o'ralgan sari narxi oshaveradi, xotin kishi ham shunaqangi deydilar. O'raldi, bandani ham oldida narxi oshaveradi, xudoning oldida ham e'tibor oshaveradi. Ochildi, narxi tushaveradi. Ochildi, o'sha bir pulga qimmat deb o'shani. Ha, o'sha erkaklariki u tashqariga qizini ochintirib shunaqa qilib chiqarib qo'yyapti. U kelinini chiqarib qo'yyapti. U qizini go'zalligidan faxrlanyapti. Qaray, xudo shunaqa chiroyli hammani o'ziga qaratadigan bir qizni berdi, unda iymon qoladimi deydi. Janob payg'ambar alayhis solom dayus jannatga kirmaydiganlarga mashhur hadis. U dayus kim ya Rasululloh? U ayolini qizg'onmaydi u. U ahlini qizg'onmaydi u. U qizini qizg'onmaydi. O cennette hıdıkı 500 yıl mı, kança bir mesafe uzay yoldan kip duraydı ya hıd, o şey hit diye tapmaydı o dediler. Yüze itibar verildi ya, o ayollar hemen giyem. Yerhaz sura gayreti merdi derslerime güzar iyalı hiç ashana beder. Sana hayalinde o kelleyinde irkeymen diyen gayretin bu ise o hatininge ayetken o çıkar olmadan onu açıp durup dedi. O pahlavan Mahmud ederdi. Sen üyünde darah ekip koygen bu sen, o daraxtning mevalari ko'chaga osilib tursa, ko'chadan o'tgan hamma odam u daraxtning mevasidan bir yesami degan orzu bilan o'tadi uni. Sen uyingda bir daraxt ekkan bo'lsang, chiroyli daraxtning mevasi ko'chaga shoxlari osilib qolgan bo'lsa, o'tgan odam shu daraxtning mevasi bir chiroyli bo'lsa, shundan bir yesami degan orzu bilan, tama bilan o'tadi. Sen o'shalarni tamasiga ro'para qilasan o'zingni ayolingni deydi. O'zingni qizingni deydi. Juda e'tibor bering, ayanchli holatda endi hayvon ham hazar qilayotgan holat. Qizi ishtonsiz chiqib ketsa-yu, otasi unga pul bersa-yu, narsa olib bersa-yu, shu bilan faxrlanib o'tirsa, unga ona nasihat qilishni bilmasa. Va Xudo taboraka va taolo Qur'oni Karimda yana ta'kidlab aytish kerakki, hech bir bishi o'qilayotgan namozi peshinda 4 rakatligini, asrda 4 rakatligi, bomdodda 2 rakatligi u hukm Qur'onda yo'q bular. Xudo taolo bomdod namozi o'qib, shom namoz xutonlarda, asrlarda aytganu, u qolganlarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tayinlaganlar. Ammo ayollar kimdan qochish kerak? Qanaqini yopirish kerak? Xudo taolo bir bet oyat nozil qilib, alohida gapirgan. Va qul lil mu'minati yaghzuzna min absarihinna. Ey janobi nabiy muhtaram, mu'min ayol bo'lsa ayting. Iymoni bo'lsa ayting ungaki, ko'zini yumsin deydi Xudo. Ko'zini yumsin. Va yahfazna furujahunna. Avratini saqlasin. Nimadan saqlaydi? Zinodan saqlaydi, birovni ko'zini tushidan ham saqlaydi. Va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ochiq zohir bo'lgan zinatini ko'rsatsin. Qolganini ko'rsatmasin. Ya'ni betini ko'rsatmaydi. Zohir zinatini nima qo'liga qo'ygan xinasini ko'rsatmaydi. Sonini ko'rsatsin demadi Xudo taolo, harom u. Bilagini ko'rsatishni Xudo harom qilgan. Sochini ko'rsatishni harom qilgan. Boshini yurishni qarang ayollarni. Modomiki shu yuribdi, Xudoni la'natdan chiqmayapti-da, shu Xudoni la'natda yurib faqat bu. Qaysi bir ayol ko'chaga atir sepib chiqdi dedilar janob rasululloh, uyiga qaytib kelguncha zinoda u dedilar. Qaysi bir ayol atir sepdi-yu, shu ko'chadan o'tayotib o'sha hidni begona erkakka sezdirdimi, u zinokor u. ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن ular ko'rsatsalar zinatlarini kimga ko'rsatlar birinchi o'rinda Xudo taolo erlariga deydi aw abaihinna yo otalariga ko'rsatsinlar zinatlarni ya'ni zinati qanchalik shu qo'llarini yo bo'lmasa bo'ynilarini sochlarini uncha-muncha joyini ko'rishga haqqi bor odam shular endi eri ota aw abaihinna
یا ایرلرن آتستگه قینتالرگه او ابنائهن یا اوغللرگه او ابنائی بولتیهن یا ایرلرن اوغللرگه یعنی اوگه اوغللرگه او اخوانهن یا اکوکلرگه او بنی اخوانهن یا اکوکلرده باللرگه او بنی اخواتهن یا سینگللرده باللرگه یعنی خلا جیللرین همه سن شولر اگن خلاص دهین ده اما که تاقلر کورده خلاص اوندن باشقه رخصت یوک فقط حرام نیست نماز اقسن نماز اقسن الله خدا نمازی الله خدا سوابان آورد میل لکن منو یورش فقط خدا لعنت دیده یورپ دیده این نبود چه تبر عجایب جب بار آنشو جن بلن شغل نریان بر واحد عبدالسلام دیگر آدم بار مصر ده خاقر ده شو جن واسط دسته قل نریان اشلرده همه جده آده پالچکو پیپکت ده پالچیدن خواهد پالچی که برای اگه خاتون که پیپ کتده مثل هجسی آتانه مثلنه شو پیروش خاتونلردن پالچی که پاگه شو سر یامان شکرسیدن پالچی که یکونو بارمستن از دویده گویا دین دیگرده پالچی که شون پاگه اقلسلیده احماقلیده قرنگی دین دیگرده دین اونه پالچی که کافر دیگرده پالچی که اولدروارش واجب دیگرده اگر پالچی o'ldirishga sabab bo'lib qolgan bo'lsa imom azam rahmatullohni o'ldirib yuborish kerak edilar. Endi bular ishani oldiga borishdi deng deb bilyapti xotinlar. Endi shu polchilikni ichida rivojlangan ishlarni ichida eng dunyoda hozir rivojlanib turgan ish polchilik vositasida qilinadigan ish ko'p u. Eng asosiysi er xotinning o'rtasini bo'lishdagi ish ko'payib ketgan deydi-da. Er xotinning o'rtasini borib bittasi o'zini eriga isitmoqchi bo'ladi. Bittasi borib birovni erini sovutib o'ziga istamoqchi bo'ladi. Bittasi sovutib erdan ajrata olmoqchi bo'ladi. Shunaqa ishlar ko'payib ketgan. Demak, mana shu harom sehr. Harom sehr shu. Vahid Abdusalomni aytmoqchi bo'lgan gap shu bo'ladiki, "Ey singlim, mana o'raparamga kelib meni bir o'tirgin, senga bir nasihat qilib qo'yay. Sen o'zingni eringni istamoqchi bo'lib, menga nisbatan muhabbat ko'proq bo'lsin" deb Xudoy taolo harom qilgan joyga borib, polchidan maslahat qilib, undan o'zingni eringni isitgani bordingmi? Mana bu yerda halol sehr turibdi. Sehrda haloli ham bor. Sen boradigan sehr haromu, haloli sehrda haloli bor. U nima u? U shuki, ering uyda ishdan charchab, eshigini ochib uyga kirganda chiroyli kiyimlarni kiyib olgan, tabassum bilan kutib, "Xormasirlar" deb turgan erni ro'parasida ko'rsin deydi. Xotinni ko'rsin. Er uydan uyga charchab qorib kelganda chiroyli kiyimlarni kiyib olib, quchog'ini ochib, bollachalarini hammasini chiroyli qilib kiyintirib olib, chiroyli buni og'atlarni pishirib qo'yib kutib turgan xotinni ko'rsin. Ana bunda er isiydi xotinga nisbatan deydi.